Qozog'iston doiralari Xitoy bosh elchisi bilan elib borgan uchrashuvda Sharq Turkistonda yashaydigan qozoqlarning huquq va manfaatlari haqida fuqarolarga viza berishni talab qildi. Tashqi ishlar ministrligining axborot ishxonasi tomonidan e'lon qilingan bayonotga asoslanganda, uchrashuvda ikki tarafning siyosiy munosabatlari, savdo, iqtisod, madaniyat va insonparvarlik yordam temalari, shundaqla Qozog'iston bilan Xitoy orasidagi bexatarlik munosabatlari tilga olindi. İsrail armiyasi qamal ostidagi G'azza rayonidan Isroil tarafga etilgan bir raketaning bir avtobusga urilishi sababli rayonga havo hujumi boshlandi. İsroil armiyasi e'lon qilingan yozma bayonotda urush aeroplanimiz G'azzada terrorlik nishoniga zarba bermoqda deyildi. Hujum haqida tafsiliy ma'lumot berilmadi. Lekin bundan burun e'lon qilingan bir bayonotda G'azzadan etilgan bir raketaning Isroil tarafidagi bir avtobusga tekkanligi bildirilgan edi. Xitoy kommunistlarining Sharq Turkistondagi bostirish va zulmlarga norozilik bildirish uchun Turkiyaning Vazir ko'pri noyasida yurish faoliyati o'tkazildi. Bu faoliyat bir qism ommaviy tashkilotlarning qo'llashi bilan elib berildi. Faoliyatga ommaviy tashkilotlar va ba'zi partiyalarning sho'ba raislari qatnashdi. Xitoy kommunistlari Sharq Turkistonda qo'shmoq oila siyosati ostida har oilaga birdan Xitoy ma'mur yurgizishi bilan birga Uyg'urlarni Xitoy bilan to'y qilishga majburlamoqda. Eng yangi uchurlarga asoslanganda Xitoylar turma va lagerlardagi ota-ona va urug' tuqqanlarning vaziyatining yaxshilanishi yoki yig'ib olish lageridagi tuqqanlarning qo'yib berilishi qatorliq va'dalar bilan Uyg'ur qizlarini Xitoylar bilan o'ylanishga majburlayotganligi, shundaqla buning Uyg'ur erlar bilan Xitoy ayollar uchun kuchga ega ekanligi o'ttirg'i chiqdi. Buning qarshi chiqqanlarning turmaga qamaldganligi ma'lum. Putin Turkiyaga oqqan tabiiy gaz turbasi liniyasi qurilishining dengizdan o'tgan qismining bitganligi munosabati bilan o'tkazilgan murosamaga qatnashish uchun 19 noyabr Istanbulga keldi. Turkiyaga oqqan liniya har yili 15 milliard 700 million kub metr gaz to'shiydigan ikki bosqichdan tashkil topgan. Qurilishning tunji bosqichida gazning Turkiyaga yetkazilishi, ikkinchi bosqichda Yevropaning janubiy va sharqiy janubiga yetkazilishi planlanmoqda. Gaz yetkazish planining 2020 yili boshlanganligi mo'ljallanmoqda.